Bugun O'zbekistondagi millionlab futbol muxlislarining e'tibori 12 yanvar kuni Qatarda start oladigan Osiyo Kubogi o'yinlariga qaratilgan. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolari birinchilar qatorida Qatarga yetib borishdi va so'nggi tayyorgarlik jarayonlarini olib borishmoqda. Muhim musobaqa oldidan terma jamoamiz sardori Eldor Shomurodovning jarohat olgani va Osiyo Kubogi o'yinlarida ishtiroki bilan bog'liq masala savol ostida turgani futbol muxlislarini tashvishga solmoqda. Kuni kecha esa bosh murabbiy Srechko Katanes Osiyo Kubogida ishtirok etuvchi terma jamoamizning yakuniy qaydnomasini ma'lum qildi. Jarohat tufayli Eldor Shomurodov qaydnomaga kiritilmagan bo'lsa, shuningdek, Qozog'istonning O'rdabasi klubi a'zosi Shahboz Umarov ham tarkibdan tushirib qoldirilgan. Demak, bu bilan Eldor va Shahboz Osiyo Kubogida ishtirok etmaydi degan tushuncha paydo bo'ldi. Ayni masalaga esa UEFA matbuot xizmati rahbari Davron Fayziyev aniqlik kiritdi. Tayyorgarlik rejadagidek ketyapti. Kuni kecha OFK sayti O'zbekiston terma jamoasining 26 kishidan iborat qaydnomasini e'lon qildi. Shu joyga aniqlik kiritib ketishim kerak. Bu qaydnoma hali yakuniy emas. Bilasiz, kengaytirilgan tarkibimizda 28 ta futbolchi bor. Mana shu 28 ta futbolchi murabbiylar nazoratida bo'lib turishibdi va o'yin kunigacha murabbiylar hali yakuniy qarorga kelganlari yo'q va bu qarorni e'lon qilmay turishadi. Shuning uchun ham Eldor Shomurodovmi, Shahboz Umarovmi bo'ldi jamoani tark etdi degan tushuncha yuzaga kelmasligi kerak. Ular ham jamoa bilan birga, to'g'ri, Eldorda jarohat bor va turnirda o'ynashi juda katta shubha ostida, biroq murabbiylar shtabi baribir Eldor Shomurodovni terma jamoa ichida va muhitida ko'rishni xohlaydi. Yakuniy ro'yxat, demak, Suriya bilan bo'ladigan uchrashuv kuni yoki undan bir kun oldin e'lon qilinadi. Eslatib o'tamiz, 13 yanvar kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Suriya bilan kuch sinashadi. 18 yanvar kuni Hindiston terma jamoasiga, 23 yanvar kuni esa asosiy raqib Avstraliyaga qarshi maydonga chiqadi.